Hurmatli obunachilarimiz, Xo'sh Ko'pir avtosadorada navbatdagi savdomiz Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a shahridan bo'ldi. 2021 yilda ishlab chiqarilgan Gentra mashinamiz 121 million so'm pul berdik. Ag'a, yaxshilar rozimiz. Nasibasi. Kelaversa xizmatdamiz, yana mashinamiz. Hurmatli obunachilarimiz, Qo'shko'pir avtosavdodan navbatdagi savdomiz 2003 yilda ishlab chiqarilgan Nexia'miz 5. 25 million so'm pul ochdik. Naqd pul o'zimiz Qo'shko'pir berdik. Rozimisiz? Yaxshi kunlar. Jiyan, tashlab ishlab. Odlarni o'tirib, hamma ishlarni bitirib berdik, xudo xohlasa. O'zimiz Qo'shko'pir yangi yoqqa yetdik. 2003 yilda ishlab chiqarilgan So'z tramvaylar. Kelaversa xizmatdamiz, yana mashinamiz ko'p. Qo'shko'pir avtosavdo Damas bozorimizdan sotildi. Ha, yaxshi, baraka bo'lib keting. Bir shappat urib keting. Tamom. May. Rozimiz? Xayrini ko'ring. Hurmatli obunachilarimiz, Qo'shko'pir avtosavdolar navbatdagi savdomiz 2020 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3 mashinamiz bo'ldi. Chavarlik 105 million. 105 million so'm pul Xivaga berdik. Og'amizlar davlat ishini ishini shuning uchun kamera tushib turdik. Kelaversa 100% родной, yumshoq balon, 40 ming kilometrga mashina. Xullas, hurmatli obunachilarimiz, Kasr restoran ham yo izlanishlarda to'xtamajaksizlar. Men bularni ko'rgazaman deb, keyin bular darimiz izlashlarni aytib, darimiz vaqt kuni ovqatlanib pishirib boshladilar. Ya, bu qarin tuyoq. Zo'r narsa, haqiqiy мужской ovqat, ya testosteroningiz tushib ketsa, kelib qarin tuyoqqa ketaverasizlar. Kasra. Чёткий, mazasini gapsiz bo'lishi mumkin emas. Atmosfera zo'r. Hammasi zo'r. Bu yerda mashina ko'p qo'yasizlar, парковка da qarab keyfat deb o'tirasizlar. Endi bir qor por yog'dirib bersa ekan, xudo xohlasa, yomg'irmi, bir xursand bo'lib ko'rinib turadi. Duo qilib o'tiribmiz desa, kelaversa kasra. Ya, ovqatni yomoni. Haqiqiy мужской ovqat. Hurmatli obunachilarimiz, Qo'shko'pir avtosavdo Komfort bozorida bir mashina qo'yib beramiz sizlarga. Срочно lekin naqa 114 million so'm pul 22 yil avtomat коробка 22 dekabr o'zi 23 olganlar 22 olib berganlar. Mashinamiz 80 ming kilometrga benzinda генеральный давление beradi. Mashinamiz bahosi 114 million so'm pul shitir naqd pul beriladi. Kelaversa Qo'shko'pir avtosavdo Komfort bozorida sotilib turadi. 22 yil avtomat коробка, uning bahoda yo'q. 80 ming yurgan bor, faqat Qo'shko'pir avtosavdoda bor. Kelaverasizlar, xizmatdamiz, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Hurmatli obunachilarimiz, Qo'shko'pir avtosavdo Zontik bozorimiz aktiv bugun. Navbatdagi mashinamiz 2020 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt mashinamizni 127 7. million so'm pul yerasizlar. Qo'shko'pir Kirov. Kirov, rozimiz. Yaxshi kunlar xayrini ko'ring. Mexanika коробка. 500 dona mashina berganmiz, birodar. Rahmat, yaxshi kunlar. Ha. Ena mashinamiz mexanika коробка, 4 dona yumshoq balon qo'yilgan, metani bor. Poliklari, ishqi mashinaning holati zo'r. Zontik bozorimizda mashinalarimiz ko'p, kelaverasizlar. Kelaverasizlar, tashlab. Sağ ol. Hurmatli obunachilarimiz, Qo'shko'pir avtosavdodan navbatdagi savdomiz 2023 yilda ishlab chiqarilgan Damazimizni shitir naqd pula yangarika 77 500. 77 million so'm pul rozimiz. Razı. Yaxshi kunlar. İşleringiz rivojlansin. Rahmat, xayrli bo'lsin. Og'am mani Nexia mashinani savdo oldi. Xudo xohlasa, Qo'shko'pir avtosavdo arzon bozorima sotib qo'yib beraman bugun. Tamom. Hurmatli obunachilarimiz, assalomu alaykum. Qo'shko'pir avtosavdodan navbatdagi savdomiz Lada mashinamiz bo'ldi. Mashinamiz Hazorasp Roman Kasaba berdik. Shitir 70 necha bo'ldi? 2. 72 million so'm pul. Rozimiz? Yaxshi kunlar, xayrli bo'lsin. Nasib etsin. Shunday золотой чёткий odamga berdik, ag'a. Молодец, xayrini ko'ring. Yo'q, men bilan Getdi mashinamiz 72 million so'm pul. Shitir. eski bir Yaqinroq kelamiz. Hurmatli obunachilarimiz, ko'p vaqt bo'ldi shu arzon mashina qo'ymay turibmiz. Imkoni qiyin bo'lib turibdi. Endi qo'yib turganlarimiz qimmatroq shuni mashina bo'lib turibdi. Qo'shko'pir avtosavdodan men minnatamiz. Sizlar uchun bir jil ichiga kelsak ketamiz. 2005 yilda ishlab chiqarilgan Sonstra million Nexia mashinamizni 15 million so'm pul beramiz. Bo'ladimi? 15 million so'm pul shitir. Metan ham bor, hamma narsasi bor mashinani 15 million so'm pul mashina zo'r состояние da Qo'shko'pir avtosavdo arzon bozorimizdan sotib olib qo'yib beramiz. Sonstra million balonlari 20%. Balonlar almashtirish kerak. Salonlari полный bir химчистка etish kerak. Полный taqlash kerak. Endi 15 million so'm pul nima bashroq. Xullas, hurmatli obunachilarimiz, 15 million so'm pul Nexia Sonstra million 2005 Qo'shko'pir avtosavdo arzon bozorimizda bosamiz. Подписка bosib qo'yishni unutmanglar, chunki подписчик bo'lmasa beramiz bunday mashinalarni. Buninglardan ko'plarni qo'yamiz, kutib qolinglar. Gunda qo'yib boraveramiz. Genelde biz belli. Ket. Minnatamiz. Nexia bilan cheklanib qolamiz. 2011 yilda ishlab chiqarilgan Captiva mashinamiz. Oldilari полный to'rtatilgan, zo'r yerini aytaman, qaranglar. Mashina траверс motor qo'yilgan. 5-6lik bo'ladimi? Shunday bo'lsa kerak menimcha. 5-6lik траверс motor. Mashina идеальный. Motor ham четкий. Dokumenti, hamma narsasi bor motor qo'ygandan keyin. Endi 4 san tortadi, oldilar to'rtatilgan, balonlari, diskalar qo'yilgan, ya diskalar yuribdi. Diska balon qo'yilgan mashinamizning narxi 101 million so'm pul beramiz. 101 shitir obunachilarimizga. Salonlarni ko'rsak bo'ladi. Salonlarni ko'ramiz. Законный, аккуратный, hozir bo'ladi. To'ya полный bosa berasizlar mashinani. Arkalaridan qaranglar, bu farlar ham originali bo'ladi. Bilasizlar, originali bilan китайский farqi bor. 700 dollar turadi farini o'zi. Xullas, metan setan hammasi bor. Ko'chki bir avtosavdo arzon bozorimizda obunachilarimiz uchun 101 million so'm pul bosamiz. 0 0 0 bir so'msiz, hurmatli obunachilarimiz, na notariusga hech narsa pul bermaysizlar, tamom, faqat zara obuna bo'lgan bo'lsangizlar bo'ldi. Qo'shki bir avtosavdo Zontik bazamizda sotuvga qo'yamiz. Damas 1, Damas 1 mashinamiz. Bular bilsangiz, orqasida endi nelar bo'lmaydi. Paket 22-yilda ishlab chiqarilgan. Bunda сиденье bo'lmaydi, o'zlaringiz qo'yib ishlatsangizlar ishlataverasizlar. Xullas, mashinamizni narxi gaplashib olamiz. O'zini tan narxini aytsam, buni 70 million so'm bo'lishi kerak, adashmasam. Mana shu, xullas, pulsiz bitadi hamma ishlaringiz, oylik to'lovi 2 million 800 ming so'mdan chiqadi. Faqat obunachilarimiz uchun. Lekin neyri bor, 3 million 4 million so'm залог uchun berib qo'yasizlar. Oldingizga o'tirib girov qo'ygandan keyin sizlar pulingizni qaytarib beriladi. Qo'shchi bir avtosavdo Zontik bozorda sotuvda turadi. Bizlar obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Faqat pulsiz chiqadi ular. Qo'shki bir avtosavdoda unutmanglar. Ishonchsam, qo'shki bir avtosavdoda. Bosamiz. Assalomu alaykum, Qo'shqi bir avtosavdo obunachilari. Bugun 2025 yil 3 dekabr kuni navbatdagi savdomiz 2014 yilda ishlab chiqarilgan 1.6 lyuks konditsioner Nexia 2miz bo'ldi. Nexia 2mizni 52 million so'mga ne dedingiz? Kilichvoyi 52 million so'm naqd pul berdik. Rozimisiz? Dokumentlarni bitirib, hamma uchun taqlab berdik. Mashinamizni Garaverasizda mashinamiz идеальный состояние da. Mana hujjatlarni hammasini to'g'irlab berdik otama. Ota, yaxshi kunlar amining. Yaxshi. 2020 yilda ishlab chiqarilgan avtomat коробка Gentra mashinamiz, 76 ming kilometr yurgan, ABS, lyuk, hamma narsasi bor. Bir kirenda краска si bor, narxi 126 million so'm pul. Hurmatli obunachilarimiz, mexanik ham bermaydi uning puli. 126 million so'm pul, avtomat. Lyuki, pyuki, hamma narsasi bor, ko'rsangizlar bo'ladi. Metallari ham bor. Metushlari mashina ideal holatda, aybi kamchiligi yo'q. Mashinamiz to'g'ri egadan. Ginalda isbar bo'ladi, to'g'rimi? Gendan isbarladi. Bir kirenda краска boradi, ko'rib o'zingiz uchun tekshirib olasizlar. Qo'shki bir avtosavdo arzon bozorimizdan bosamiz. Hurmatli obunachilarimiz, Qo'shki bir avtosavdoda bugun aksiya qo'yilgan Nexia'miz sotildi. Mashinamiz 15 million so'm pul. Naqd pul Xivaga berildi, og'a. Rozimiz? Чистый minuvchi, haqiqiy minuvchiga berdik. Og'am o'zi kamera tushunmadilar. Aksiyadagi narsa, og'a, ishonmaydi odamlar deb amallab tushirishlar, ko'ndirdik. Rozimiz? Xayrli ko'ring, og'a. Yaxshi kunlar. Kelaverasiz, xizmatdamiz. 2005 yil So'ztiran bilan Nexia mashinamizni sotdik. Xivaga pullarni xulosa ertaga familiya qilib beramiz. 15 million so'm pul bo'ldi. Hurmatli obunachilarimiz, zo'r baholardan mashinalarni qo'yib berib turibman-ku, shuning uchun bir подписка bosib, layk bosib qo'yinglar. Axir shunda ering ham keladi. 6 million so'm pul, Tico 98-yil, четкий состояние. Alasdan narsa, tamom. 6 million so'm. Bag'acham bor. Ina. Olamiz, hazrat bilamiz. GMP любой narsa beriladi. Qo'shki bir avtosavdo arzon bozorimizda. Milliy mashinalar o'tirib bermaslik uchun layk bosib qo'yib, подписка bosib qo'yinglar. Eng sifatlisi, eng zo'ri faqat Qo'shko'pir avtosavdodan kelaverasizlar. Sizlar uchun 24 soat xizmatdamiz. Mashinamiz Qo'shko'pir avtosavdo arzon bozorimizda sotuvga qo'yildi. Bosamiz. Narxga qaranglar, narxga. Egalaridan so'rab ham ko'rsangizlar bo'ladi. Naqshdir pullar sotib qo'yganman. 2022 yilda ishlab chiqarilgan, краска si 100% toza, 109 million so'm pul. 22 yil avtomat Cobalt 109 million so'm pul. 100% краска toza. Minuvchiga beramiz 109ga, ginalda ham beramiz xohlasa. Farq yo'q. Mashinani birozgina kir chiqib boradi, nedir? Hozir ko'rsatamiz, ko'rsatamiz, ko'rsatamiz. Ina. O'shanda ozgina kir chiqib bor. Lekin а так mashina zo'r. Avtomat qilib ki 100 mingdan ziyod yurgan, endi ishlarini taxlash kerak. Чехол larni olib tashlab, химчистка qilib taxlasangizlar zo'r mashina bo'ladi. 22 yil avtomat Cobaltimizni 109 million so'm pul Qo'shki bir avtosavdo arzon bozorimizda Hazrat Palpinchilar uchun bosamiz. Qo'shko'pir, Toshkent qalasi. Hurmatli obunachilarimiz, Qo'shko'pir avtosavdodan buyon aksiya ko'rgan 22-yil avtomat Cobaltimiz sotildi. Qo'shko'pir, Toshkent qalasi. Shtir 109 million so'm pul berdi, aka. Yaxshi kunlar. Kelaversa xizmatdamiz, yana mashinamiz ko'p. Как оборот Ha, keling, keling. Hammamiz tushamiz, hammamiz. Hammasi, hamma kelgan. Ha. Shuncha odam bozorlar bo'lsasizlar. Hurmatli obunachilarimiz, полный jo'ralar, yengildilar, pul tashladilar. Qiziq, jo'ralar yenglashdilar, pul tashladilar, bir jo'rasini подарка etdilar. Sira 6 million so'm pul sotdik, 50 ming so'm xayr pul qaytib berdi. Xayrini ko'ring, nasib etsin. Aka, hidoyat bergan, hidoyat. Hidoyat ham ketdi. Sog', xayrini ko'ring. Ashani aytib olmang. Yaxshi. Qara. Zo'r. Jo'ralar ishey zahmat, sog' bo'lishlar. Hammani shuning jo'ralari bo'lg'ay. Sog' bo'linglar. Tikoni ana bir yaqin jo'rasini подарка etdilar. Tug'ilgan kunda. Hali og'am mashina olgan ekan, birinchi mashina olish ekan. U подарка menlar u. Ha.